Akalar, bugun 2026-yil 5-iyul kunga, yakshanba, Farg'ona moshina bozoriga yetib keldik. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, hozir o'zida kommentga yozamiz, qo'ldan kelgancha обзор qilamiz. Sizlardan bizga поддержка, ya'ni motivatsiya bo'lishi uchun layk bosib, подписка bosib, do'stlar, kommentga "gazini bosib" deb yozib ketish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum, akajon. Ma'lumotini yetib keting, aka, charchamayapsiz. 2023 yil, toza, yurgani 74 ming, шумка si bor. Тонировка ruxsati bor. Тонировка ruxsati bor, порог i bor и propani ham bor. Tayyor ekanda buni ishga. Tayyor. Qancha bo'lsa berib olasiz? O'zi 18,5 ga beradi. Nomeringizni ayting. 90lik 409 40 60. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, Tracker narxiga ulgurib qolinglar. Assalomu alaykum. Qancha, ma'lumotini yetib keting. 2000 22, 87 ming yurgan. Qancha baraka bo'ldi? 11 600. Shokolad narx, barakasini bersin. Aka, ishoning, zulukdek yonib kelyapti. Ma'lumotini ayting, aka. Sotamizmi, oldingizmi? Sotamiz. Aka, keldingizmi? Ma'lumotini ayting. Ma'lumoti shu, 23, yurgani 67 ming. Qancha bo'lsa berib yuboramiz, aka. Taqalgan. Endi 13dancha past. Nomeringizni ayting. 90lik 778 77 07. 18-yil. 2 190 ming yurgan, 2.4 motor, propani bor, 60 ta. Краска qanaqa, aka? Toza краска si. Qancha bo'lsa berib yuborasiz, aka? Uzoq yaqindan kuzatchi. 15,5 ming. Nomeringizni ayting, aka. 94lik 240 91 01. Akalar, vaqtida 25 ming sotilgan mashina, ulgurib qolinglar. Aka, gapni bozoringizni bersin. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sotamizmi? Ma'lumotini aytib keting. Sotamiz. Ayting, bu uzoqdan yonib 21. turibdi. 21, 127 ming yurgan, toza. Full pozitsiya, люк lari bilan. Full, ha. Qancha bo'lsa berib yuborasiz buni? 19 ming bo'lsa beraman. Реальный. Nomeringizni ayting. 77lik 270 15 75. Akalar, 19 mingga ulgurib qolinglar. Akajon, bozoringizni bersin. Assalomu alaykum, yo sotildimi? Yo'q, qaytdik. Ma'lumotini aytib keting, aka, sotib yuboramiz. 25 ga 26, 10 600 yurgan, 8 ming kam bor. Nomeringizni ayting. Varianti ham bor. 90lik 586 10 00. 5 ming bilan kelaveradi. Nechi pul bo'lsa kelaveradi, farqi yo'q. Gap yo'q, aka. Bozoringiz bersin. 2023. Premier. Premier. Qancha yurgan? 52 ming yurgan. Qancha bo'lsa berib yuborasiz, aka? Yo'q, oldik biz. Qancha, aka? 15 ming 50. Shokolad narxi, aka, barakasini bersin. Akalar, 15 ming 50 ga sotilibdi Premier. Assalomu alaykum. Qancha, aka, ma'lumotini aytib keting, aka, charchamayapsizmi? 2020. Aha, mexanika. Ha, 2 yevro, обогрев сиденья si bor edi. 140 ming yurgan. Qanchaga berib? Qanchaga oldingiz? 63 ga. Shokolad narxi, aka, barakasini bersin. Kelgan. Aka, assalomu alaykum. Ma'lumotini aytib keting, aka. 22, 61 ming yurgan, 11 600 ga oldik. Oldingiz. Shokolad narx, barakasini bersin. Sotamizmi, sotildimi, aka? Yo'q, sotamiz. Ma'lumotini aytib keting, aka. 23, 71 ming yurgan. Tablo подсветка lar qilingan, Hamma sarflangan. qilingan. Qancha bo'lsa berib yuborasiz, aka? Taqalgan. 12 300 ga berib yuboraman. Nomeringizni ayting. 93lik 440 00 77. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, 9 ming puli borlar uchun 2025-yil 6 pozitsiya 12 topib qo'ydim. Ya'ni bu mashinamizni oldindan aytib qo'yay. 15 oy рассрочка si bor. Ya'ni zavodda o'zidan 3 million 700 dan standart, do'stlar. Mashinamizni bosib o'tgan masofasi 38 ming. U akamiz lekin propanlar, коврик larni tashlab minishga tayyor qilib qo'yishgan. To'rtta yumshoq balonlar qo'yilgan. Mashinamizni mana shu yerda kichkina пятно chasi bor. Qolgan joylari абсолютный top toza, любой uselaga, любой проверка. Agar sizga to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, egalarining nomerlari pastda qoldirdik. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Bu Redline'ni sotamizmi? Ha, sotamiz. Ma'lumotini aytib keting. 2024, 64 ming yurgan. 6 plyus pozitsiya. 7 pozitsiya. O'sha yerda 6 plyus deyiladi. Qanchaga berib yuborasiz buni? Plyus bas 7 pozitsiya. Aha, aytavering. Ha. 13,5 ga bermadim. Nomeringizni ayting. 91lik 772 28 02. 13,5 ustiga dumalasa berasiz. Ha. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Qanchaga, aka? Charchamayapsizmi? 25-yil. 8,5 ming yurgan. Краска si toza. Qancha? Xo'p. 6600 ga beraman. Nomeringizni ayting. 90lik 272 21 17. Akajon, sotamizmi? Ma'lumotini aytib keting. 2015. Yevro pozitsiya, avtomat Yevro коробка. Avtomat. 182 ming yurgan. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? 9 so'radi, endi biz narximizga to'g'ri kelmadi, bozor pasayib ketdi. Nomeringizni aytib keting. Ishqiboz chiqsa telefon qilishadi. 50 50lik 187 35 71. Akajon, bozoringiz bersin. Aytib keting, aka. 2005, 2700 so'radi. Nomeringizni ayting. 88 238 21 21. Краска lari qanaqa? 50 60. Gap yo'q, aka. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Qancha bo'lsa sotib yuboramiz aka? Buni 9000 dan o'tib beramiz aka. Yili ma'lum. 22 87 ming yurgan, bitta пятно si bor. Nomeringizni ayting aka. 99lik 911 62 00. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, Legenda sotildimi? Assalomu alaykum, charchamayapsiz aka. Ma'lumotini ayting, sotib yuboramiz aka. Assalomu alaykum, charchamayapsiz. 2015. 194 ming yurgan. Краска qanaqa aka, nechi pul? Qancha bo'lsa berib yuborasiz, taqalgani? 5000 dan o'tib beramizda. Nomeringizni ayting aka. 94lik 011 4048. Akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Sotamizmi buni? Ma'lumotini aytib keting aka. 2005 yil lyuks konditsioner, avtomat. Avtomat? Avtomat. Gap yo'q aka. Qancha bo'lsa berib yuborasiz aka, bir xalq maza qilsin. 3000 dan tushib beramiz aka. Nomeringizni ayting. 94lik 328 0047 ga aloqaga chiqish. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, avtomat коробка Nexia'ga ulgurib qolinglar. Assalomu alaykum. Sotamizmi aka? Ma'lumotini aytib keting aka. 85 ming yurgan avtomat коробка, yil nechi? 20, yili 20. Краска lari qanaqa? Краска toza. Qancha bo'lsa berib yuborasiz uzoq yaqindan kutuvchida aka. Taqalgan to'g'ri. 9,5 dan kam. Nomeringizni ayting aka. 91lik 675 48 59. Akajon, bozoringiz bersin. Qanchaga aka, sir bo'lmasa? 7,5. Ha? 7,5. 7,5, yil nechi? 20. 2027,5 ga sotilibdi. Sotamizmi buni? Sotamiz. Ma'lumotini aytib keting, avtomat коробка. Avtomat 17, kanat tuzda пятно si bor. 7000 dan tushib beramiz. Nomeringizni ayting. 170 ming yurgan. 93lik 641 54 28. Bozoringiz bersin, tog'a. Aka, assalomu alaykum. Juda ko'p odam Malibu so'rayapti. Ma'lumotini aytib. 2020 87 ming yurgan. Toza Premier. Toza Premier. Qancha bo'lsa berib yuborasiz aka? Buni 20500 ozgina o'tib beramiz. Nomeringizni ayting. Klapanlari bor. 90lik 272 94 64. Shokoladni sotuldimi yo sotamizmi aka? Sotamiz. Ma'lumotini aytib keting, avtomat коробка 49 ming yurgan. 49 ming yurgan. Краска toza. Klapanlari bor. Qancha bo'lsa berib yuborasiz aka, uzoq yaqindan kuzatib. Ozgina tushib beramiz. Nomeringizni ayting aka. 91 682 00 20. Akajon, bozoringiz bersin. Bu so'raganlar uchun aka, assalomu alaykum. Sotildimi, sotamizmi aka? Qaytyapti aka. Ma'lumotini ayting, sotib yuboramiz aka. 2023-yil 98 ming yurgan. Краска lari qanaqa? Краска bitta kapotda bor. Qancha bo'lsa berib yuborasiz. Pulni yengil ayting, xalq maza qilsin aka. 94 ga bo'lsa berib yuboramiz. Nomeringizni ayting aka. 91lik 650 1407. Akajon, bozoringiz bersin. Qanchaga aka, ma'lumotini aytib keting. 25 40 ming yurgan, 6400 ga. Краска Shokolad narx aka, barakasi bersin. Sotamizmi? Ma'lumotini aytib keting, BYDni. Yuan Plus, BYD Yuan Plus 5 pozitsiya, 24 yil 36627 km yurgan, o'zimning nomimda. Qancha bo'lsa berib yuborasiz, uzoq yaqindan kuzatishadi. 19 bo'lsa oxiri berib yuboraman. Shokolad narxi, nomeringizni ayting. 99lik 520 32 87. Akajon, bozoringiz bersin. Sotildimi bu? Sotilmadi, qaytdik. Ma'lumotini ayting, sotib yuboramiz. 2015. 360 ming yurgan. Краска lari qanaqa? Краска 40 Kapotda bor. Oldi orqa pechada? Yo'q, oldi kapotda bor. Yo'q, pecha ichiga o'tmagan. Yo'q, kaltak yemagan. Qancha bo'lsa berib yuborasiz taqalgan? 3000 ga. 3000 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 99lik 990 1325. Akajon, bozoringiz bersin. To'xtang endi. Assalomu alaykum. Sotildimi bu aka? Ma'lumotini aytib keting aka. Bu ma'lumot 2012 yangi motorga avtomat qo'yib berilgan. Qanchaga berib yubordingiz aka? 4400 ga. Shokolad narx aka, barakasini bersin. Akalar, 4400 ga avtomat коробка sotilibdi. Arzonmi yo qimmatmi? Kommentda izoh qoldiring. Sotamizmi buni? Assalomu alaykum. Ma'lumotini aytib keting aka. 2009. Полный assist bo'lgan. Qancha bo'lsa berib yuborasiz. Pulni yengil ayting aka, ketsin. 2300 bo'lsa berib yuboramiz. 2300. Nomeringizni ayting aka. 91lik. 323 90 93. Sharqdan qaytgan bu aka? Sharqdan. Gap yo'q aka, barakasini bersin. Qanchaga oldingiz aka? Sotdik. Qancha aka? 3800 ga. Yil nechi aka? 15. 15 shokolad narx aka. Metanlari bor, краска qanaqa? Reles pastida bor bu. Gap yo'q aka, barakasini bersin. Akalar, 3800 ga baraka bo'libdi 2015. Bugun faqat Damas sotilyapti, ma'lumotini aytib keting. Qanchaga oldinglar, qanchaga sotdinglar, shuni ayting. 6400 ga tushdi. Yili nechi? 5400 ga oldik. 2024 mi? 23. 23 shokolad narx aka. Gap yo'q, barakasini bersin. 86 ming yurgan. Oldingizmi aka? Qancha aka? Assalomu alaykum, sir bo'lmasa aytib keting. 24 5850. Shokolad narx aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Aka, sotamizmi yo oldingizmi aka? Sotamiz. Ma'lumotini aytib keting aka, 66 ming yurgan. 66 ming yurgan. Qancha bo'lsa berib yuborasiz aka? 9,5 ming bo'lsa berib yuboramiz. Nomeringizni ayting aka. 90lik 533 12 20. Краска toza aka? Toza. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Gap yo'q. Ma'lumotini aytib keting. 2019. 221 ming yurgan. Variant aka 5200. Narxi kami bor, kelishamiz. Narxi kelishasiz. Nomeri ayting. 99lik Aha. 270 73 54. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Aka, alaykum sotdingizmi assalom. aka? Sotdik. Ma'lumotini yetib keting aka. Bo'ldi aka, 2009-yil 15-20% краска si bor, motor Metanlari bor. коробка sini 10 diska bo'laveradi. Qora akamga 2900 300 mingga sotdik aka. Shokolad narxi aka. Barakasini bersin. Akajon, assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Aka, sotamizmi yo oldingizmi aka? Oldim aka. Ma'lumotini yetib keting aka, uzoq yaqindan kuzatishadi. Ma'lumoti 22 60 ming yurgan. Краска toza. Краска si ana shu eshikda ozgina bor. Qancha oldingiz aka, sir bo'lmasa? 18,5 mingga oldim. Shokolad narxi aka, buyursin. Aka, ma'lumotini yetib keting aka, assalomu alaykum. 23 25 ming yurgan aka. Yevro pozitsiya. Benzinli aka yo'q. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? 11,5 ga bermadim aka. Nomeringizni ayting aka. 90 584 78 78. Akalar, 24 ming yurgan, ulgurib qolinglar aka, bozoringiz bersin. Ma'lumotini yetib keting aka, charchamayapsiz aka. Nasiya savdoga Qancha? 500 dollar boshiga berdim, 23,5. Gap yo'q, Bir shokolad yilga. narx. Aka, barakasini bersin. Dunyo sotildimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ayting aka ma'lumot. 22 123 ming yurgan, toza. 5150 ga sotildi. Shokolad narx, barakasini bersin aka. Sotamizmi? Ma'lumotini yetib keting. Assalomu alaykum. Qancha aka, sir bo'lmasa? Ma'lumot. 4400 ga 2020. 2020 4400 shokolad narx. Akalar, Tikko ishqibozlariga aka, assalomu alaykum. Ma'lumotini ayting aka buni. Assalomu alaykum. 99-yil. Aha. Полный обслужить. Orqa oldi pechat. Olib. Qancha bo'lsa beraverasiz aka? Taqalgan. 1000 bo'lsa beraman. Nomeringizni ayting aka. 95lik. Aha. 139 19 73. Akalar, shu videoni Tikko ishqibozlariga jo'natib qo'yamiz, akajon, bozoringiz bersin.